Hammaga salom. O'zbekiston Dilis kanaliga xush kelibsizlar. Bugungi videoda biz Dilis Dream Draft o'ynaymiz va Dream Draftda chempion bo'la olamizmi, yo'qmi? Harakat qilib ko'ramiz. Xo'p, tarkibimiz shundan iborat. Ko'p kutilmasdan boshladik. Bizni chempionligacha 5 ta o'yin kutmoqda. Yaxshilab o'ynashib olinglar. Sizlarni yaxshi o'yinlar kutmoqda. Hop, kuzatamiz. Birinchi raqibimiz Manchester City. Manchester City'da Abduqodir Husanov har doimgidek asosiy tarkibda emas. Nimagadir Abduqodirni qo'yishmaydi. City bu yil yomon mavsum o'tkazgan bo'lsa ham 2 ta titel yutdi va Angliya Premyer Ligasida 2-o'rin sohibi bo'ldi. City haqida yana qanaqadir ma'lumotinglar bo'lsa, albatta kommentariyaga yozib ketinglar. Hop, bizni tarkibdagi o'yinchilar qaysi jamoalardan yig'ilgan? Hop, Doku Manchester City'dan, Cristiano Ronaldo Al Nassr va Portugaliya terma jamoa a'zosi. O'zbekiston terma jamoasiga qarshi raqibimiz. Juda ham yaxshi zarba bo'lgan edi, ammo Donnarumma to'pni qaytardi va Bruno Fernandes sal qoldi Abduqodir Husanov gol urishiga. Bruno Fernandes ham Angliya Premyer Ligasida eng zo'r futbolchi bo'lib topildi. Yaxshi mavsum o'tkazdi. Brunoning muxlislari bo'lsa albatta kommentariyaga yozib belgilab ketinglar va Dybalani oldinlar taniydi. Hozirgi yosh avlod asosan Yamal, Ofsayd yana shularni taniydi. Dybalani bilganlar, qanaqa o'ynashini bilganlar albatta kommentariyaga yozib qo'yinglar. Gol urish vaqti keldi menimcha. Yuva qanday golni yo'q qildi, ko'rdinglarmi? Ko'rishinglar mumkin. Gehi jarohat oldi. Yana bitta o'yinchisini Diashni ham jarohat qilsa, Abduqodir tushardi. O'z повтор ko'raylik bu vaziyatni. Donnarumma o'ziga-o'zi gol urib turgan holatda o'zi kelib yiqildi. Gehi qizil berdi bizga. Hech qisi yo'q. Abduqodir hujumga qo'yamiz. Xo'p, sizlar nechta o'yinda g'olib bo'ldinglar? Dream Draft o'ynaganlar bormi o'zi? Dilisida Dream Draftda va qaysi o'yinchilar tushdi sizlarga? Xo'p, keyingi o'yinchilarimiz aytsa, yarim himoyachilar Vitinha bor, Valverde bor. Vitinha Parijda, PSG. PSG ham bu yil yana ikkinchi bor Chempionlar Ligasini yutishi mumkin ketma-ket. Xo'p. Haaland juda ham yaxshi zarba berdi. Ronaldodan yana bitta gol ko'ramizmi? Ammo birinchi taym o'z nihoyasiga yetdi. Bu akkauntim yangiligi uchun hali sezon pas olinmagan va reklama chiqishi tabiiy hol birinchi taymdan keyin. Hop, endi gollar shousi boshlanishiga harakat qilamiz. Ko'p gapirdik, yetarli menimcha. Endi o'yinimizni ko'rsatish vaqti keldi. Sizlar Dilisida nurlang bo'lmaydi. Eng ko'p gol urganinglar nechta gol bo'lgan? 20 nolmi, 15 nolmi? Kommentariyaga yozib ketinglar shuni. Yoki eng katta yutqizganinglarni ham yozib ketinglar. Menimcha eng katta yutqizganinglar maksimum 5 nol, 4 nol bo'lsa kerak. Sababi onlaynda buncha ko'p gol o'tkazishdan boshqa iloji yo'q. Chunki 4 ta gol o'tkazganinglarcha o'zi ancha vaqt o'tgan bo'ladi. Raqibinglar onlayn bo'lsa gol urish albatta qiyinlashadi.
Dokudan bitta gol ko'ramiz endi va penalti. Topinglarchi, penaltini kim tepadi? Va sizlar to'g'ri topdinglar. Albatta, bizda Abduqodir Husanov bor. Penaltilar ijrochisi Donnarumma. Ko'rdinglarmi, Donnarumma qo'yib berdi. Ancha do'st bo'lgan bular. Albatta, videoni ko'rib turgan bo'lsanglar, yoqsa yoqmasa like bosib qo'yinglar, obuna bo'lib qo'yinglar. Agar video yoqqan bo'lsa, 2-3 akkauntdan ham like bossanglar bo'laveradi. Bu kanalimiz rivojiga ancha katta hissa qo'shgan bo'lasizlar. Hop, hozircha bizning birinchi o'yinimiz tezroq tugashimiz kerak, chunki bitta o'yin o'zi 6 minutdan o'tib ketmoqda. Biz 5 ta o'ynasak yarim soat o'tib qoladi. Hop, Husanovdan red qilamiz, ketdi. Voy Husanov. Afsuski Husanovdan to'pni olib qo'yishdi, ammo Husanov yana oladi. Husanov ol tep. Mana yana Husanovga qarshi yana penalti Husanov o'zi tepadi. Bu safar kuchli zarba beramiz demoqchi edim. Husanovni almashtirib yuboribman. De Gea tepamiz endi. David De Gea. Donnarumma hayron. Sizlarda akkauntinglar levelinichi, shuni ham yozib qo'ying albatta. Meniki endi bor yo'g'i 13 mi shunaqa bo'lishi kerak. Valverdedan pushka ko'ramiz. Va pushka noaniq. Hop, Manchester Citydan qiynalmasdan, juda ham osonlik bilan o'tdik. Keyingi bosqichda raqibimiz kim bo'lishini hozir birgalikda ko'ramiz. Gol ursa hozir yana vaqt cho'ziladi, kerak emas. Bugungi o'yinni eng zo'r o'yinchisi Cristiano Ronaldo. Ronaldoning muxlislari ko'proqmi kanalimizda yoki Abduqodirdiki? Kommentariyaga yozib qo'yinglar, albatta bilib olamiz. Hop, mana akkauntimning leveli 11 level ekan. Keyin yana oxirida sizlarga bitta savolim bo'ladi. Tayyor turinglar. Hop, hujumga chiqaramiz. Himoyaga Carreras tushiramiz. Qanunda ketdi. Endigi raqibimiz A Seriya chempioni Inter. Qarshi ham qo'polli. Ko'rishinglar mumkin, kamida qizil. Mana haqiqat. Yana bitta qizil bo'lsa ham mayli. Biz qarshi emasmiz. Sariq. Demak, o'zim ana ko'zinglar tegdi sizlarni. Cristiano Ronaldo jarohat olmoqda. Hop, Husanovni markaziy hujumchi qilamiz va Gakponi tushiramiz. Husanov bizning endi yangi CR7imiz. Kommentariyaga yozib qo'ygan bo'lsanglar, kim muxlislaringni albatta hammaga javob berishga harakat qilaman. Katta ehtimol Ronaldoning muxlislari ko'p bo'lib chiqadi. Men ham o'zim kim muxlisligimni kommentariyaga yozib qo'yaman. Sizlar ham ko'rishinglar mumkin. Gol ura olamizmi? Va Husanov ko'rgan bo'lsanglar, burchi zarbalaridan yaxshi foydalanmoqda. Shunisi o'yinda, darvozabon to'p qolgandi. Hozir esa darvoza Hop, keyingi o'yinda harakat qilaman. 7 ta gol urishga raqibim kim bo'lishidan qarshi. Farqi yo'q. 7 ta gol ursam, obuna, like, komment kutaman sizlardan. Hozir o'zi ko'p o'yinchilarimiz jarohat oldi, qizil olgan. Shuning uchun keyingi o'yinda ko'rasizlar. Noaniq zarba.
Hop, keyin o'zimiz duoyimiz bor. Kim agar shu videoni ko'rib turib like, obuna bosgan bo'lsa, akkaunti dunyodagi eng old akkauntlardan, kuchli akkauntlardan bo'lsin. O'yinchilarni yaqinda keladigan Abduqodir Husanovni kutib turganda 500, 600 doim chiqarsin. Agar kim like ham, obuna ham birontasi ham bosmagan bo'lsa, akkaunti musor bo'lsin, ban olib ketsin, akkauntini kutib turganda o'yinchilar rashkini kuchaysin degan duoyimizni qildik. Chiqishi mumkin. Ehtimoli katta. Lekin Valverde chiqmaydi. Bu aniq. Yana o'sha holat. Qizil bersa yana yaxshi qizil beradi. Ketib bormadi. Va agar birga bir o'yinlar o'ynamoqchi bo'lsangiz, hop, ikkinchi taymni ham boshlamoqdamiz. Video cho'zilib ketib turgan bo'lsa, albatta rozi bo'lasizlar, o'tkazmasdan ko'raveringlar. Sababi hozirgida ham gollar qolishi mumkin. Gol bo'lmadi ammo. Hop. Yana bitta nima? Challenge. Kanalimizni kuzatuvchilarida Barsachilar ko'pmi yo Realchilarmi? Men o'zim Realchiman, lekin Barsachilar ham bo'lsa kerak. Viska Barsami yoki hali Madrid? Hop. Bu o'yin deyarli yutib bo'ldi. 7 ta gol ham bemalol ura olamiz, lekin gol ursa o'yin cho'zilgani qoladi. Shuning uchun mayli 7 ta gol yana hozir ham qo'yaveramiz. Valverde gol uramas sizlar uchun. Ammo yana ura olmadik. Sababi Sommer juda ham yaxshi turibdi darvozaga. Kuchli Abduqodirni qizil kartochkali kelishini kutmoqda. To'g'risi men ham kutmoqdaman shuni. Barcha O'zbekistonlik futbolchilar chiqishga ketsa kerak. Hop, endi darvozabonni bitta gol uramiz. Ketdi. He's on the move. Pulls the trigger. Sommer with an outstanding stop. Va ikkinchi o'yinni ham yutmoqdamiz. Ana o'yinning eng zo'r o'yinchisi Abduqodir Husanov. Agar hali ham like bosmagan bo'lsangiz, ayni vaqti. Sababi biz keyingi o'yinga o'tmoqdamiz. Hop. Kirib olamiz va Ronaldo jarohat olgan, ammo o'ynatamiz Ronaldoni. Bizni davrimizda o'ynamasa, kimni davrida o'ynaydi?
Husanovni o'zini pozitsiyasiga qaytaramiz. Sababi Dybala bilan 7 gol urish osonroq. Xo'p, ketdik. Hozirgi raqibimiz esa Inter Milan. Milan ham sekin-sekin oldingi darajasiga qaytmoqda. Kaka, Ronaldinyolar bor paytidagi darajasiga. Birinchi gol sanashni boshlaylar. Ikkinchi golga harakat endi. Milan ham kuchli jamoa. Ronaldo qochib keta oladimi? Qochib ketmoqda va ikkinchi golni urishga yaqin va ikkinchi gol. 82 reytingdagi Ronaldo baribir Goatligicha qolmoqda. Dybala hozir gol ko'rasizlar. Hop, Dybalaning golini ko'rishingiz mumkin. Xohlovchilar bo'lsa bu golni edit ham qilib olsalar bo'ladi. Dybala bunaqa gollarni Yuventusda juda ham ko'plab urardi. Dybala deyarli Messini kopiya varianti. Faqat jarohatlari Dybalani ham o'yinini ancha tushirgan. Hop, endi yarim himoyachilardan ham bitta gol qo'yamiz. Xafa bo'lib qolmasin, Ronaldodan uzoqdan gol ko'ramizmi? Vau, ham xavfli zarba. Va golni ko'rishingiz mumkin. Mana shu edit qilinadigan gol. Birgalikda tomosha qilamiz. Juda ham zo'r gol bo'ldi, ammo video o'zi vaqt ancha ko'payib ketmoqda, shuning uchun qayta ko'rib o'tirmadim. O'zi bizda 4-gol bor azizlar. Ana o'zi xato qilmoqda Tente. Hop, yana 3 gol uramiz va hammalarga bosadigan bittaman 7 ta gol uchun. Abduqodir Husanovning raqamiga moslab 45 gol urishi mumkin, lekin vaqt yetmaydi bunda. Bu to'g'ri kelmaydi. Eng ko'pi botlarga qarshi 20 ta gol urganman. Chunki ulardan to'p topib qo'yib, darvozani oldiga kelguncha ham ancha vaqt o'tib ketib qoladi. Nima bo'lmoqda? Nkunku o'zidan o'zi kuchli o'yin ko'rsatmoqchi. Husanov to'p topib qarab turinglar. Ammo to'pni olishga imkon bermadi. Va albatta 7 gol urganimizdan keyin Dexeda ham urishga harakat qilamiz. Birinchi taym tugamoqda shu bilan. Hop, ikkinchi taym va 3 ta gol urishimiz shart. Nkunku nimagadir yaxshi o'ynamoqda. Milanni ajralib turgan Nkunku bo'lib turmoqda. Ronaldo davay. Urasanmi, urmaysanmi? Ronaldodan navbatdagi gol. Fantastik gol ekan. To'pchi ketmasa, qarshi hujum va Doku gol ursinmi? Dokudan ham gol uramiz. Va 6-gol. Hop, yana qanaqangi mavzuda videolar bo'lsin, kommentariyga shuni ham yozib qo'yinglar. Sizlarga yana qaysi yo'nalishlar qiziq? Obunachilar bilan o'yinmi? Doku ichkariga kirib, 7-gol. Endi darvozabonga gol urishga harakat qilamiz. Hop, darvozabon. Di Marco. Interni eng yaxshi o'yinchisi bu mavsumdagi. Darvozabonga ber. Ketdi, Husanov. Sal qolishiga
ammo De Gea bir narsa qilib ushlab qoldi. Hop, ketdik. 8-chi. O'zi 7 ta gol bo'ldi. Qani endi sizlardan like kutaman. Obunachilar sonini shu 500 ta qo'ysa juda ham xursand bo'lardim. Bu oy maqsadim 500 ta obunachi yig'ish. Qochinglar yo'ldan, qochinglar. Modric. Qariya, nima qilyapsan? Hop, De Gea'ni olib kelamiz. Unta ham zich himoya bo'lib qoldi. Gol urish qiyinroq. Ko'rishinglar mumkin. To'sib qoldi darvozabon. De Gea gol ura olmadi. De Gea jinnilikmi? O'zimizda to'p bo'lsa ham patkat beryapti. Nimaga hayronman. Juda ham kulgili vaziyat. Yugur De Gea. De Gea ham old o'yinchilardan qanaqa darvozabon va gol. Juda ham ajoyib gol. Ko'rishinglar mumkin De Gea'da 8-0. Undan oldingi o'yindagi va'da bajarildi mana. Endi sizlarni va'dalarini ko'ramiz. Qani like'lar soni 1000 ta bo'ladimi bu videoda? Mabodo qarasanglar like kam bo'lsa, boshqa akkauntlar bo'lsa, o'shalardan ham like bosinglar. Hop, endi biroz o'zgarish qilamiz. Koreyani tushiramiz va markazga Gakpo, Ikiteke va Carreras tushiramiz. Boshqalar ham o'ynasin. Ular ham odam, to'g'rimi? Nima dedinglar? Lunin ham mayli o'ynasin. Xiyulman, san ham o'yna mayli. Abduqodirlik o'ynamasa bo'lmaydi. Men tarkibimda ayniqsa. Hop, ketdik. Keyingi o'yin Napoliga qarshi tarkibimiz deyarli teng. Bu o'yin unchalik ko'p gol harakat qilmaymiz. Golga harakat qilsak o'zi bemalol 10 ta 15 ta gol urib tashlaymiz. Bir ikkita gol urib qo'yamiz, yetadi. Xususan tezligini qaranglar. Va yana penalti. Qani penalti? Nohaqlik. Adolat qani dilisi? Ko'ryapsizmi? Xususan himoyachi bo'lsa ham hujumchilardan kam joyi yo'qdi. Koreya, Angel Koreya. Soule ol to'pni. Yur. Bu ham Shomurodovda jamoadoshi bo'lgan va 100% gol yo'q qilish mendan o'rgansanglar bo'ladi. Hop, qo'yulman, davay. Agar birinchi tayyorga brigada chiqish videosini ham qiling qilaman, qiziq bo'lsa kommentariyaga yozib qo'ysalar, shuni ham qaysi yo'nalishda videolar yana bilasiz mavzusi bo'yicha. Hop. Xiyulmanda to'p. Gakpo, Ikiteke zarba va wow. Darvoza to'silariga bugun juda ham ko'p tepmoqdamiz. Noaniq uzatma Carrerasdan. Gakpodan zarba va gol. Juda ham chiroyli gol. Hop, ko'ramiz. Necha metr uzoqlikda. 24,5 yard va zarbaning tezligi 69 km/soatga. 3-0 bu bo'ldi. Golga o'ynamayman desam ham. Ana endi xavfli fintlar qilamiz. Angel Koreani taniydiganlar bo'lsa bormi? Qaysi jamoada o'ynagan? Sizlarga yordam beraman. La Liga jamoasida o'ynagan kuchli jamoalardan birida. Koreya xato qilmoqda. Zaxirada o'tirib urgan vaqti zaxirada qolishga. Zarba va noaniq. Gakpodan
Hop, keyingi o'yinda menimcha final o'yini, oxirgi o'yin. Chempion bo'ladigan o'yin o'shani polni sharhlab. Hop, mana yana ikkinchi tarkib. Ikkinchi taymda Luninni ham gol urishga harakat qilib ko'ramiz. Igor Lunin. Buni ham bo'yi 1.90 dan baland. Texnikasini endi bilmadim. Texnikasi parod qildi lekin. Spinazzolladan Husanov yerka bilan to'pni olib qo'ydi. Husanovni ko'rishingiz mumkin. Darajasi 74 bo'lsa ham hamma o'yinchini aldab yuribdi. Shovla. Gap yo'q. Zarba juda ham noaniq. Hop. To'p topganmiz hozir. O'xshamay qoldi. Davay Koreya. Koreya faqat out qilmoqda bu o'yin. To'pni olib qo'ya olgani yo'q. Xato qilmasdan. Bundan ham to'pni olib Davay Koreyaga oshiringlar to'pni gol urib kelamiz. Texnikasi juda ham zo'r o'yinchi. Hozir Abduqodir Husanovni gol urishga harakat qilamiz. Hop. Abduqodir qani? Husanovni hop zarbasi. Gol ursam bo'larmikin? Ozgina zarba kuchsizlik qildi. Van de Ven ham juda ham tezkor o'yinchi. Markaziy himoyachi bo'lsa ham tezligi zo'r. Solishtirib ko'ramiz hozir Abduqodir bilan. Menimcha Van de Venning bo'yi uzunroq. Qancha bo'y uzun bo'lgan sari tezlik shuncha pasayib ketadi. Bir xillarda tezligi yuqori bo'lishi ham mumkin, lekin u mashqlar natijasida. Koreya bugun gol uradi. Va gol urdi ham. Argentinalik iqtidor. Hop, oz qolmoqda. Gol urmaymiz, vaqt ketgan qoladi. To'pni olib yuramiz Luninda. Qo'ling o'sha o'rniga De Bruyne kim u? Bu Manchester Unitedning ijaradagi o'yinchisi. Va bu o'yinni ham yutdik. Eng zo'r o'yinchi, ko'proq gol urgan Gakpo. Xo'p, menimcha endi oxirgi o'yinga yetib keldik. Yoki bu ham yarim finalmi? Finalga bizni qachon qo'yishadi? Mana, hop, Dybalani nima tushunyapti tentelar. Dybala tushmasa bo'lmaydi-ku. 40 ta tangani olamiz va keyingi o'yin Benfikaga qarshi. Hop, Benfikaga qarshi o'yin menimcha qiziq emas hech kimga, shuning uchun pauza qilaman. Hop, mana oxirgi o'yinga ham yetib keldik. Hop, ko'ramiz. Van de Venning bo'yi 1.93, tezligi 94, Husanov 90, tezlanishi 73 va 71. Deyarli bir xil ko'rsatkichlar. Hop. Final, chempion bo'lish masalasi Turinda Juventus bilan hal bo'ladi. Dybalaning oldingi jamoasi. Dybala Juventus oldida kimda o'ynagan? Buni bilib bo'ldi. Ashaddiy muxlislari. Dybala Romadan oldin Juventusda, Juventusdan oldin esa shu jamoada o'ynagan va uning nomi kommentariyada kutaman, ishonaman, biladiganlar bo'ladi. Husanov juda ham zo'r o'ynamoqda. Ko'rishingiz mumkin. Ko'rdim demayapman o'yinchilarni. Nimerdan ham to'pni olib qo'ydi yana qaytib.
Zarba himoyachiga tegib, o'z yo'nalishini o'zgartirdi. Dokudan ichkariga kirib yorish va gol. Sal qolgan rikoshet bilan gol bo'lishiga. Fernandeshdan pas. Husanov gol uradimi? Afsuski, yana Husanov aniq zarba berdi. Gol bo'lmadi. To'p Yuventus maydonida hozircha. Ronaldo to'pni olib qo'ydi. Dibala pressing evaziga to'pni olib qo'yib, Ronaldoga bergan edi. Ronaldo yana olib qo'ydi. Turam, Interdagi Turamni ukasi. Dibala pas bermoqda Ronaldoga. Ronaldo tezligi olib, o'zi yorib kirishga harakat qilmoqda. Va zarba yana darvozabon. Fernandeshdan tushunarsiz pas. Husanov kirib bormoqda va darvozabonning shundoq qo'llariga to'pni berib qo'ymoqda. Fernandesh zarba berdi. Yana darvoza to'sini. Bugun to'sin bilan biz kurashdik. To'sinlar bo'lmaganda bilmadim 10 ta gol yana qo'shilardi. Hozircha 1-0 Bernstein. Ronaldo uradimi? Va 2-0 katta ehtimol Bernstein shu hisob bilan yakunlanadi. Bernstein o'z nihoyasiga yetdi. Bernstein eng zo'r o'yinchi hozircha bizda Ronaldo, sababi 2 ta gol urgan. O'yinchilarga forum bus bergan holda ikkinchidan ham boshladik. Dibalaning pasi noaniq bo'ldi va pressing o'z samarasini berishi mumkin. Va to'pni Dokudan noaniq zarba. Yuventus o'yinga kirdi to'pni yana. Ronaldodan noaniq uzatma. Valverdedan aqlli gol chap oyoqda darvozani burchagiga. Dibaladan ham gol ko'ramizmi uzoqdan? Dibaladan juda ham ajoyib gol. Birgalikda ko'ramiz. Nimaga buni metrlarni ko'rsatmaydi? 14-hududdan gol bo'lmoqda. O'yinning 60-daqiqasiga ham keldik. Shu paytgacha videoni ko'rib like bosmagan bo'lsanglar, bosishni ayni vaqti. Ronaldo to'pni oshiradimi? Doku Fernandesh oldirib qo'ydi. Van der Ven Husanovga. Husanov tezlik olmoqda. Va to'pni oldirib tezlik bilan orqaga qaytib, to'pni olib qo'ydi. Xuddi hayotda qilgan kabi raqibini uchirib yubordi. To'p yana Husanovda. Husanov bir o'zi kirishga harakat qilmoqda va uzoqdan zarba bir oz noaniq. Va biz Dream Draftda oson bo'lmagan, chempionlikka juda ham yaqin turibmiz. Valverdedan double. Realning jangchi o'yinchilaridan biri. Husanovdan patkat, ikkinchi patkat. Dibala ham to'pni olib qo'ya oladimikan? Olib qo'ydi qoyil. Husanovdan endi fintlar ko'ramiz. Yana olib qo'ydi qoyil. Va shu bilan biz chempionlik masalasini hal qilmoqdamiz. Dream Draft chempionligi
va ko'rishinglar mumkin. Biz Dream Draft'da chempion ham bo'ldik. Bizga olmoslar berildi. Shu bilan bugungi videomiz o'z nihoyasiga yetmoqda. Hammaga rahmat.